aga bir marta endi so'rayapman aka bir marta bering ana shu akamga agar tushsa beringana endi boshqatdan baraka men ko'rmay qoldim xursandchilik bilan baraka topibkraska sepdilar сразу aka hovli qaytasizlar akai bachqirdami hojiboy bitta duo qilib qo'ying endi ilohi omin omi ilohi omin ollohi e akbar rah nasib qilsin hozir qays qaysi qaysi bo'ldim yo'qotib qo'ydim mm mana bittasi manai bittasi mene, mene. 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 bittasi alqadek e? a mana bittasi mana shu go'zali xudo uh -huh. xohlasa bunisi yana bittasi qaysi qoldi bunisitonna bo'lsin assalomu alaykum sanjarbek uz kanali hurmatli obunachilari mana bugun haftaning yakshanba kuni o'n oltinchi iyun ikki ming yigirma to'rtinchi yil biz farg'ona viloyati bvoyda tumani yangiqo'rg'on shaharchasi cho'mbosh qo'ng'irot mahallasidamiz ya'niki yillar azonchisi dedikku sarkorbek akamizni xonadonlariga kelganmiz hurmat aka ukalar lekin bugun sarkorbek akamiz o'zlari yo'q akalari dilshodjon aka bilan muloqot olib boramiz ekraningiz ong tomoida podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bob qo'ysanglar siz bizn kirgizib boryotgan videolarni birinhilardan bo'lib ko'rishga miyasso bo'lsizlar hurmatli aga akular undan tashqari bizning telegram kanalimiz bor sanjarbek uzd nomlangan o'tib obuna o qo'sanglar akamiz uy lokatsiyasini like qo'yib ko, qo'yamiz lokatsiya like bo'lib Bu buyoqda ikki partiya monlar bor 25 beshtami bu Ha, 22 ta. 22 bosh va undan tashqari gigant to'rt dona be anguslarimiz. xudo xohlasa qani ketdik dilshod aka assalomu alaykum valaykum assalom yahi yaxshi kelib oldigizmi rahmat charchamaishdi xudo da xohlasa xudo xohlasa mana qoraqumga bachqirga o'zimizga ikkitasini berdik baraka topsin hojiboo duosini oldik endi inshoolloh buyog'i sekin yuraveradi xudo xohlasa xudo xohlasa buqalar yigirma ikki bosh aso'zlari kelibdida buqalar xudo ama... xohlasa bu, ancha charchoq chiqib qoldi mana charchoqlari chiqib chiroyli bo'lib nasib bo'lsa ikki kun ikki yarim kun bo'lyaptida kelganiga a qani sha o'zi qayerda ketgan ha nimadan rossiyadan mollar kelyapti kutib olish keraku bo'ldi xudo xohlasa qani bo'lmasa bo'lmasam ketveamiz hurmatli kalar iloji boricha hamma molni ko'zatishga harakat qilamiz mollarni kette hammasi katta kattalaridan xudo kattalardan yebitishi hamma yo'g'i zo'r yebishi zo'r sog'ligiga suvlarni ichib olgan bir qator ko'rik tilgan to'g'rimi xudo xohlasa bir qator ko'rikdan o'tilgan xudo xohlasa kamchilik boshqa joyi yo'q mana mollar orqa tomondan ko'rsatay hozir hamma tomondan ko'rsatamizb sinovdan o'tgan akalar tars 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 tas tas qilib ketaverasizlar dilshod aka ikkalasini nechi pulga ber ikkalasinimiha yigirma 25. yigirma besh sizlarda bilaman savdosi bilan aytiladi to'g'rimi bor bor savdosi bor endi sarkorbek akam shunaqa an'ana qiladi endi sizda ham bo'lsa kerak demoqchiman an'anamiz bitta haananamiz bitta bo'ldi ketaverdik bo'lmasa sekin sekin ko'rsatib boramiz bollar xudo xohlasa jonivorlar dastavкаni gapirish hojati yo'q hojat yo'q qilib berishadi xudo xohlasa dostavkalarni chiroyli qilib berishadi muhimi mol yeishi zo'r sog'lom hamma tomonlama yaxshi ko'rib turibsizlar o'ynoqlab kavshanib hammasi turibdi endi bitta avlikoli bor ekan orasida s bor ekan bitta sichqon terisi bor ekan buyoqda unaqa mallalari bor ko'rsatib ko'rsatib ketaveramiz jonivorlar qarang bularni orqalarini толық bir ko'rsatang olla orqalari ham to'liq to'liq xudo xohlasa qara diyorbeko ikkalasini ajrat suzish yeish zo'r ekan aka yeb ichari zo'r charchog'i chiqib qarang bir biri bilan ancha suzi o'ynashib hamo'yashar xudo xohlasa ketaveramiz korang dilshod aka bo'i nima qilamiz naxdga o'taveramizmi aka ha naxlari endi uzaytirmaymiz narxlarini chiroyi qaytilaveradi a shu shu xudo xohlasa nima deymiz endi aka narxlariga sanjarbek ichidano ikkita yigirma uch yarimga ham chiqarib beraman ikkita yigirma uch yarimga chiqaribberain ikkita yigirma uch yarimga ho'p ichida keyin shunaqa o'n uch eng balandini o'n to'rt qilmaymiz o'n uch yarim eng balandi o'n uch yarim eng balandi o'n uch yarim kami bor

issiqda telefonlar chidamay ketyapti sh yonib ketyapti sizlar tomon ham issiqmi nima deysizlar qani kettik bu issiqda yani, ham bori yaxshida sanjarbek albatta bitta joyga nechchi pul deding shunda aka sanjarbek endi yani mana mollarni bo'y bastlarini o'zii mana holis ko'rib turibsiz misoli kichkinasi ham biron biron plyus minus bilan bir o'n kattalari misol bir o'n besh hu atrofidada endi ч bir biriga yaqinda mollar yaqin mollar shunaqa endi bunday qilamiz bunichi quyug'usi yo'qa chiroyli qilib narx qilib beraman olganlar mazza qilib qolsinma qil bitta anu yigirmaiktani oldim degan odam o'n ikki yarimdan olaversin o'n ikk yarim o o'n ikki yarim million o'n ikki yarim mollarni xudo xohlasa haligi nima deydi suyak tarafi basta go'sht tomoni xudo xohlasa xudo xohlasa kim olsa maza yayraosin <wasna> xudo xohlasa xuo xohla olgan odam baka topsin joygacha qilib berasizmi <yazna> o'zbekiston bo'yicha shu qilib berilaveradi hamma <yazna> joyga bo'ldi xo'sh qalaga marshrutimiz bor ellik qalaga molimiz bor ha. ellik qala xorazmga bor uh -huh. surxondaryoga bor aloqaga chiqaversin Onlayn oh. savdolar ishlab turibdi onlayn polni yaxshi ketyapti sanjarbek onlaynchilarga uzul kelsa ortiqcha nima bo'lgani yo'q qiyingarchilik bo'lgani yo'q pолный ko'rsatib bo'y bastlarni oshlab etib qilib berilyapti an to'rtalarsaga o'tsak bo'laveradimi dilshodbek aka bemalol mana shu yerdan shunday o'tib qo'ysak bo'laersa kerak a ha shu yerdan o'tasizda endi baksyorlarga o'xshab mana mana yotishni qarang aka bularni eng qizig'ini aytim tish yoribdida bu qalar ha tish yordi shular sheriklari qayga ketdi aka sheriklari ho'p andijon ko'proq ko'proq andijon keyin o'zimizni mana shu o'zimiz shu zona buvayda uh -huh. hop mnunqiling Ana bu qollar xudo xohlasa mana shu 4 dona bir joyda kim olsa mazza qiladi aka mazza qildi mollar kichkina molchalar emasda gigantlar gigantlar gigant variantlardan. da haydavering

xorazm toshkentga ham berildi bulardan Yaxshi. sheriklardan yaxshihaydo ishonmang biz bunday olveamiz siz haqiqiy san'at ko'rsatadigan yigit siz bo'lishingiz kerak abular qarabular qara ma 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 o vo mana shunday mana shunday kulib qo'y to'ppa to'g'ri kulib qo'y dashor aka nechi puldan aka to'rtalasini hozir buea sanjarbek qarang bitta 21 yigirma bir yarimdani ham qilib beradiganim bor. qaysi biri aka mana chekkidagi. Mana u 2 da qoldi endi mana. ho'p keyin yigirma ikki yarimga heyrina qilib beradiganim ham bor ho'p ikkita 22 dan hi qilib beradiganim bor to'rtalasini bitta joyga olsachi bo'shatishga to'rtalasini bir joyda bo'ladigan bo'lsa sanjarbek bo'laydan qilib qo'ylya yigirma bir million yetti yuz mingdan bordi uyigader bordi uygader xudo xohlasa fermasiga yetib bordi baraka topavesin loz aka oab ko'pchilik noto'g'ri tushunmasin bitta narsa so'rayman ko'p joyda hozir oldin narxlar talashadii bilasiz bilaman keyin ko'pchilik kino qilyapsan u yoq bu yoq deyshib ha ko'tishdi to'g'ri to'g'ri mayli eyin narn ham so'ramay qo'ydim misol uchun ma shu molga o'ttiz million desam hamo'ttiz milionde ketaveramandasavdo ilib qolish ozlaria to'pato'grima shu yerda bita so'agim kelib qoldi bemalol agar yo'q demasangiz xafagarchilik bo'lmasin boshqa qilmasin savdo hop hop yaqin qilib bitta so'rab qo'yaman obunachilarimiz nomidan obunachilar nomidan ha yasha bitta musofir akamiz nomidan bo'ldi bo'ldi lekin u tanimayman n gaplashmaganman Prostoy. joni sog' bo'lsin o'sha akamiz nomidan endi kimga nasib qilsa Mhm. 21 dan ketdim bitta joyga bo'pti sizni qiynamaygz samarqandgacha dostavkasini qilib berasiz sanjarbek xohlas ana qo'shningiz olsin balki ko'rib turgan bo'lsa ha yo'q u dostavka misolchi uchun bilasiz u moln ustiga mindirib ha to'g'ri u narxdan tashqari o'zimizning bonusimiz u Aha. shunaqa narsa u misol uchun haligi bitta mol qo'shib beray bitta qo'y qo'shib beray qilmaymizu dоsтавкаlari hamma yog'i xohlagan joygda bo'ladigan narsa buyu o'shanga bir dil ketib qoldi aka sanjarbek men ham bitta mardlik qilaymi yo mayli aka bemalol mol sizniki pul ularniki ma'qul kelsa olishadi yigirma bir million yigirma bir million yetti yuzdan dedimu mayli o'sha musofirdagi obunachingizni hurmati sanjarbek endi bunday narsa qilamiz men kesmayman kesmayman yigirma bir yarimdan to'rtalasiga yana bir narsa o'tib beraman mardga mard xursand b'lb savdosini qilishaversin a savdosini qilib olaveramiz savdo sunnat savdo sunnat osin baraka topsin savdosini dilshod aka xafa bo'lmangiz qo'lim tegib ketib qolibdi aka bo'lib turadi sanjarbek qo'l tegib ketib qolibdi ha birma bir bir moshdan ko'rsatib qo'yaveran xudo xohlasa mana ma'qul kelgan insonlar albatta kliyentlar <laughs> xudo xohlasa mana telefon qilishaveradi omad dilshod aka shuna xaridirim yomonda bonus o'lib ketdi xudo xohlasa xudo xohlasa aka hayitga bitta chiroyli bo'ldi to'rtlasi bonus o'lib ketdi xudo xohlasa mana bugun ulug' ayyom kunida turibmiz yigirma birdan shund yigirma birdan bonus bo'ldimi aka yigirma bir yarimdan kami aytdim shu xariorha taqdimen aka shu bitta narxni ushlab turaveraman adashib bolaversa ekana aytgan narximdan mayli sarkarbek aka ko'riturgan bo'lsangiz telefon qilib berib yuboring aka debyuoin xudo xohlasa hurmatli aka kelinglar haqiqatan bu yerga kelamiz. akamiz bilan kino qilishimiz umuman hojati yo'q to'g'risida ha to'g'ri to'g'ri bu yerga ikkalaring kelishib olib kino qilyapsan degan gaplar bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin lekin men hech joyda narx talashmay qo'yganman oldin talahardik boshqa qilarik kerak bo'lsa pastgacha talashib kelardik hamma sharoitlarni o'rganib chiqdikda talashmagansiz ma'qul eka deb qo'yib qoldik o'zi biz ham o'rganib qoldik sanjarbek sizni naqd tolashadi debchi kamroq aytadigan bo'lib o'zi sizni ham ko'nggiz to'lsin deb misoluch sizni chamanngiz borda o'zingizda ham to'g'ri halii ortiqcha joy bo'lsa darrov mana nima deydi anaqa qilyapsizda savdodan tushirgizyaptiz shunday o'shain uchun kam aytadigan bo'lib qoldik o'zimiz ham oxirgi senalar yana hayrini qilib beraydigan bo'lib joni bolalar dilshod aka a dekabrgacha boqsa qanaqa bo'lar ekan bular ha? tasavvur qilyapsizmi do'r agar selos bilan kepai bilan ikkalasi bilan kunjara shart ha? yo'q kunjara shart emas hopoktyabr 15 beshigacha kepak bilan nima deb o'tsin, bossin sunda a keyin oyog'iga kunjara uyog'iga salqin tushadi keyin bitta kunjarani tiqadi unda nima qiladi aka unda keyin xudo xolosa, de tepasiga qarasa karavotda tepa xudo xohlasa aka Inshaalloh aka o'sha kunlarga yetkazsin sizlardan olib ketgan ab borku hozir gaplashdik gaplashdikku mol kundan kun sal charchoq chiqqandan keyin nima deydi ishtahalar ochilyapti ishtahalar ochilib to'g'ri endi uydagilar ularga уже men ularga aytamande без режm Rejim qanaqa ikki mahal beraveringlar faqat o'lcha bermanglar deyman kimdir yemdi de o'lchab beradi sanab da de. men unaqa demayman yeyaptan bosinglar deyman kecha kechki payt yoki bugun ertalab o'zim qarayapman namozga uydagilar aytishyapti mana shunaqa mana shunaqa solsang bo'ladi deyishadi bo'pti de o'shalar aytgan narsasini berib уже suvni boshqa nima qilyapman idishlarni to'ldiryapman boshqa qilyapman o'sha paytda men suvlarni to'ldirib mangi buzuvchalarni ularga sutini berguncha ham man to'rtta beshta katta molim haligi yemdihi aka yarim soatda уjе nimani yalayapti aka Oxirda. demak buyerdan kelib chiqish kerakki yemni ishtahasi ochildimi qo'shea ekan qoninlari lapana ketyapti Pastda. demak qo'shish kerak ekan aka unga unga o'shaning aytaman ko'p joyda korganman dilshod aka ko'p gapirib uzr. o'sha ko'targanicha me'yorga moslashtirish kerak demoqchisiz ha bosib olish kerak tushunarli oshaning uydagilar ham aytaman to'g'ri o'sha gapingizni o'lchamanglar yegan yemini bo'pti tugasa aytinglar olib kelib beraman to'g'risida aka to'g'ri to'g'ri tugadi desa chaqirtiraman bo'ldi olib ket tashlab ketishadi shu shu yemini ham ham boshqasini ham o'shanuchun o'lchamaslik kerak aka ollohga tavakkal qilib aka berverish kerak chorvada baribir baraka bor shunday shunday xudo xohlasa tuyoqda baraka deganday shunaqa gap akalar o'shaning uchun sizlarga ham kimdir o'lchab beradi kimdir boshqa qilib beradi men misol uchun hozir o'zimni ham hambuqalarimni molxonamni po'on butkazib olaman mollarni chiqaraman o'shanda ko'rasizlar nasib bo'lsa bizni o'lchash degan narsa bo'lmaydi

silos shunaqa yetadi undan uyog'i kunjadan bossangiz bo'laveradi to'g'ri sizlarga rahmat charchamanglar sog' salomatlik ko'rishaylik yaxshilikda ko'rishaylik salomat bo'linglar cho jonvonlar qani a jonivonlar